Keyin chiqaveradi mana shu nomerlar bilan. Keyin chiqaveradi. Ha, dokument toza. 2020 Nexia 3 ekan, краска si top toza, 155 ming yurgan, puli ham arzonroq, to'rtta yumshoq baloni yangi, tanaffus ruxsatlarini qilib olasizlar ekan. Mashina ichki salonlari, Malibu rol, чехол poli hamma yo'g'i bor ekan. Orqada kolonkasi o'ziniki, заводской ekan. Pioneer magnitofon 725. O'ta go'zal holatda. Mashina nomer bilan keyin chiqaveradi deyapti. Xohlagan dokumenti bo'ladi deyapti. Mana mashina. Bu tomondan ko'rinishlari metan ekan. Запаска larni ko'rib olamiz. Запаска lari joyida. Краска si toza aytildi, aka. Pultlarigacha bordir yo yo'qmi? Motorni ko'rib beraylikchi. 2020, краска si toza aytildi. ABS, konditsioner ham yo'g'i bor. Puliga keladigan bo'lsa, necha pul endi pul, aka? 7300 ga beramiz. 7300 bo'lishi. Yozib bosib berasizmi? Kelishib beraveramiz. Telefon raqamimiz 99 99 lik 787 787 44 75. 44 75 ga aloqaga chiqaverasizlar.